Hamma dimlamani biladi, lekin noodatiy falgada pishgan dimlamani-chi, butunlay boshqa mazasiga gap bo'lishi mumkin. Chunki uni so'z bilan ifodalash imkonsiz. Qani ketdik, tayyorlaymiz. Tovuq oyoqchalariga ziravorlarni sepib, yaxshilab aralashtirib 20 minutga chetga olib qo'yamiz. Endi sabzavotlarni to'g'raymiz. Piyoz, bolgarskiy, pomidor, sabzi, qo'ziqorin, ziravorlar va yog'. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Falgaga sabzavotlarni sovolamiz. Qizlar videoga tushmay qopti. Ikkita kichikroq kartoshkani yog'da nomiga qizartirib qovurib olamizda, uni ham sovoramiz. Tovuq oyoqchalarini tikka holatda ushlab, falgani videoda ko'rsatilgandek o'rab olamiz. Mana tayyor bo'ldi. 200 gradusga 40 minutga duxovkaga jo'natamiz. Qizlar aniq tayyorlab ko'ring. Eng sevimli taomlaringiz ro'yxatiga kiradi. Shunaqangi noodatiy retseptlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'ling.